Hamma ya assalomu alaykum o'rtoqlar, kuningizlar xayrli o'tsin. Mana bugun sizlar uchun yana bitta zo'r mashinani topib qo'yganman. Bugun obzorni ko'rib chiqamiz. Bu mashina nima deyotganlar uchun Changan firmasidan chiqqan Quyun A7 avtomobili hisoblanadi. Xo'p, hozir bilasizlar, bizda hamma uje BYD trendga chiqib ketgan, hamma BYD uje hamma xayolda BYD bo'lib qo'ygan, lekin men o'zim DPS03 olganman. Firmasi bitta Changanniki. Changan juda ham katta zavod. Uni hozir rasmlarini ham qo'yaman, ko'rasizlar. Xo'p, o'sha mashina uje 20 000 km yurdim. Kostemasi normalni, hamma yo'q cho'tib yuryapti. Bugun sizlar bilan endi undan keyingi chiqqan pakelenasini ko'rib chiqamiz. Bilasizlar, narxini boshlab aytamiz. Narxi 27,5 000. Ani endi 27,5 000 shu mashina arzidimi yo'qmi? 6 oy oldim, men o'zimnikini 29,5 000 olgandim. Men shunaqa bo'lib qoldi. Meniki 515 yuradi. Buni 3 xil modeli bor. Hozir biz gibridini obzor qilamiz. Gibridi bitta zaryadkasi bilan polni bak qo'ysanglar 1200 km yuradi. Keyin buni 515 km yuradigani bor meniki o'xshab. I zo'r tarafi mana elektromobilni maza qilib yursak bo'ladimi deganlar uchun buni elektromobili full pozitsiyasi 710 km yurar ekan o'kilar. Ana endi sizlar bilan bitta tashqi dizaynlarni bitta ko'rib chiqamiz. Xarakteristikalarini men past yana bitta qoldiraman. O'shdan bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Yana o'zim aytib ketsam, bu mashinada turbo motor gibridda turibdi. 1.5 litrli turbo motor 95 ta ot kuchiga ega, 100 km ga 7.5 rasxod bergan. Yana bitta sizlar bilan ko'rib chiqadigan bo'lsak, menga buni hozir tashqi ko'rinishlardan yoqadigan joyi, mana bu uzun yonib turgan LED farasi bo'libdi. Xuddi Nissan L9'daniki o'xshab chiqqan. Keyin pastda bilet tumankalari qo'yilgan mana. Bu tumanka o'xshab ko'rinadi, lekin bu o'z farasi bo'ladi. Bilet turibdi. Oldida ikkita parktronikasi bor, hamda pastda mana bu joyi lidar datchiklari bo'ladi. Bu yerda lidar datchiklari bor. Xo'p, buni kapotini ochadigan bo'lsak, motorlar ko'rinmaydi. Polni zashta bilan yopilgan, ochishi qizig'i yo'q. Xo'p, kelgan ballonlarga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, bu gibrid bo'lgani uchun bunda hozir 18 saka diski turibdi. Elektromobilda 19 bo'ladi. Hozir bunda 225 ga 55 R18 turibdi. Gibridida 19 kattaroq ballon turadi. Bakoylarga keladigan bo'lsak, bakoylarda pavrotning va mana bitta 360 gradus kameralar joylashgan. Xo'p, galani ismida eshik ochadigan bo'lsak, ko'rasizlar. Eshik oynasi bezramishni bo'ladi, vashi chiroyli. Depalda ham esini uchundan bezramishni. Buni Bakoga keladigan bo'lsak, slipoy zonalari ham va Bako podagreflari ham bor. Xo'p, endi obshivkalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, obshivkalari mana yumshoq materialdan ishlatilgan ekan, taqir tuqur bo'lib ketmaydi. Bu yoqlari polni napa koja qilingan, perforatsiyalari ham bor ekan. Qo'l qo'yadigan joylari ham napa kojadan. Biyolari taxta teksturada ishlatilgan ekan. Xo'p, kelgan ko'rasizlar, bu yerda eshik ochadigan ruchkasi yo'q. Ruchka o'rniga mana knopka qo'yilgan, knopka orqali ochiladi. Mabodo batareya o'tib qolsa nima qilamiz o'tkinlar uchun? Mana pastida avariyani qo'yilgan, mana mana shu orqali bemalol ochib olsanglar ham bo'ladi. Xo'p, kelgan bu yerda bitta pishalkasi, pastda kolonkasi turibdi. Yana bitta narsa, qaranglar. O'zi biz o'rganganmiz, pastga qilsa tushish kerak, bularda teskari ekan. Pastga qilsangiz ko'taradi, tepaga qilsangiz tushar ekan. Bu yoqda oyna blokirovka, eshik blokirovkalari mana shu yerda joylashgan ekan. Xo'p, endi o'tirib olamiz. Sidenalarga keladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana sideni ko'rishingiz mumkin. Polni oldi orqa elektronni, orqa bio spinkalari ham elektronni, massajyorlari ham bor ekan bu yerda. Kelgan buni sidenasi abdufam, abagrefam bor, oldi ikkitada, orqada yo'q ekan. Ana endi bitta yo tarafdan keldi, u yoqdan bitta ko'ramiz. Xo'p, o'rtoqlar, ana endi bu tarafdan ko'radigan bo'lsak, xo'p, birinchi tarpetkalarni ko'rib chiqamiz. Tarpetkasi yoqqani yumshoq material ekan, ko'rasizlar ezilishini. Shuning uchun ham yaxshi ekan. Qaranglar, deflektorlarda bunda mana bu yerda ruchka ligrovka qilsangiz ham bo'lar ekan. Nargilida mana shu narsasi yo'q, bu kamchiligida. O'zidan ligrovka ekrandan qilsa bo'lardi, u bir ishlab, bir ishlamay qolib gnat qilar ekan, ana o'shani to'g'irlashgan ekan. Bu yoqda mana bitta taxtali qilingan. Mana bu joylari bo'lsa, mana polni koji ko'rishingiz mumkin, mana orasi chizig'ida yonib turibdi. LED faralar yonib turadi. Tepa tarafiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, sizlar bilan bitta tepani ko'rsak, polni alikantaro qilingan tepalari. Ochadigan bo'lsak, svet yo'q. Nimaga bularda svet yo'q desanglar, chunki tom polni panorama qilingan.
И затемнённый панорама битте камчилиги шу машинада шторкасы йўқлиги. Мана мен суда аз юрганман, том баробир азгина қизирган. Мунда ўшаганда қўлни куйдиради. Канцлер мошли ҳисобига унақа билинмайди юрганда атак бар шторка бўлса яхши эди, чунки мен кўп машина обзор қиламан. Шторкасы турганда ўтсам суроқ экан шуно билинади. Агар шунга шторка қилса, жа мақсадга мувофиқ иш бўларди. Xo'p, tepalariga keladigan bo'lsak, bitta sveti bor, sensorli, bittada hamyon yonadi, avreka so'z knopkasi bor, bo'ldi. Uni minimalizm bor tepasi va bitta bakoy magnet joylashgan ekan. Endi barchoga keladigan bo'lsak, barchoga mana knopka qo'yilgan ekan. Bunda knopkada ochiladi. Nargi depallarda bo'lsa, bunaqa knopkasi yo'qdi, ekran o'ziga kirib topib ochishingiz kerak. U bir tomondan juda ham qulay, hammasi ochib ko'ra olmaydi. Bir tomondan bir xil payt sudirib sal qidirib qolish bor. Xo'p, endi bariga keladigan bo'lsa, lekin barini zo'r ishlab qo'yishibdi. Qaranglar, bu tarafda ikkita telefon qo'ygan joyi bor, bittasida 5 Pro ning zaryadkasi bor. Mana bu ikkitani bunda ezvoradigan bo'lsa, pastiganchik bo'ladi. Men yoqqani chetidan bitta bosib qo'ysanglar, shuna o'zi qaytib chiqar ekan, tekis bo'lib qoladi. Shu joyi vashiy maza qovardi odam. Xo'p, bu yoqni ochadigan bo'lsa, bir qarich, lekin bunda ichkarida joyi bor. Bu narsalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi betga bemalol. Endi sidenasini mana bu tarafdan ko'radigan bo'lsak, sidenani moshni ishlab qo'yishdi. Sidenas polni kojadan, polni aytganda perforatsiyali abduf abagrif oldilarida bor. Kegan yon stokalarga keladigan bo'lsak, yon stokalarda ham mana ikkita pishalkalari qo'yilgan. Endi sizlar bilan bitta rulli gaplashib o'tib ketadigan bo'lsak, xo'p, rulli bunda ko'radigan bo'lsak, Face ID'lari bor. Rulli bu yerda bossanglar, eng do'pni tarafi сразу 360 ga o'tib ketsa bo'ladi. 360 ishlashini ko'ringlar, lekin vashiy tez. Umuman xotmas ekan. 360 zo'r ishlayapti. Xo'p, bu yerdan 360 ga bitta bosib o'tsanglar bo'ladi. Mam knopkasi bo'lsa, сразу sport yotkisi bo'ladi. Mana 3ta rejim bo'ladi. Mana ekosi, normali и mana bundoqqa sportga o'tib ketaveradi. Demoqchiman, monitor kirib titib o'tirmaysizlar, mana shundan сразу o'tkizsa bo'ladi. Galaxy uplanerlari bor, bu taraf bo'lsa multimediaga xizmat qiladi. Endi hozir bitta sizlarga yomonini ko'rsataman. Mana bu joyida o'rtoqlar, shunda ochadigan bo'lsa, 3ta asvjitli bor ekan. Shuni chiqazamiz. Lisanlarda bor, L9 da chiqdi. Endi mana changan ham chiqazotdi. 3 xil aromat bo'ladi. Va buni ichidan xohlagan o'zingiz yoqqan rejimni tanlab, 3 xil aromatdan bittasini tanlab chiqarsa bo'ladi yoki uchalasini ham hidini chiqarib qo'ysa bo'ladi salonga. Mana shu narsasini lekin zo'r qilishibdi. Buni bundoq qo'ysanglar, chimi xalaqit bermaydi. Va keyin pastini ochadigan bo'lsak, bu yerda yana joyi bor. Bu yerda mana Type-C, fleshka va USB ketadigan joylari bor. Kichkina ichida karmashkasi ham bor ekan. Xo'p, mashina menga juda ham yoqdi. Funksiyalari ham monitor zo'r, monitor ko'rsatishi tinnu. Xo'p, o'rtoqlar, ana endi orqasidan ham ko'rib chiqishdan oldin birinchi bitta test drayv haydab ko'ramiz. Ana undan keyin qolganini davom ettiramiz. Xo'p, endi hozir bitta haydaydigan bo'lsa, qaranglar, skorsa mana bu joyda bo'ladi. Bitta pastni ko'ramiz, Mercedes'niki o'xshagan, depol ham shunaqa. Xo'p, bitta haydaymiz. Haydashdan oldin o'rtoqlar bilasizlar, biz har doim sportga qo'yib olamiz. Xo'p, hozir mana eko, normal, mana sportga o'tkazib oldik. Sportda mashina maksimal qanaqa yurishini his qilsa bo'ladi, maza haydab ko'rsa bo'ladi. Atak tortishi yomon emas, chotki, ya'ni aytmoqchi, bu mashina zadni vidushi, buni motori faqat generator hisobida ishlaydi, pasivdinli emas. Motori faqatgina generator hisobida batareyali zaryadka berib turadi. Batareyasi 38 kWh. Motori bo'lsa 160 kWh o'rtoqlar. Xo'p, yo'lni ushashi. Mashina normalni bosib o'tganda ham suzib ketmayapti, ushlab beryapti. Ushlari yomon emas va yumshoqligi bo'yicha qaranglar, Depal SL03 chempiondan yumshoq yuradi. Buni haydovchi biladi. И buni ham xadoyi shunaqa ekan. Menimcha bar bitta firma, bitta kompaniyaning mashinasi xadoyi bir xil bo'lishi kerak. Chunki mana yurishi xuddi o'sha deparki bilan bir xil, yo'l ushashi ham, tortishi ham, rulli daj formasi ham xuddi shunaqa.
Moshina yo'qmi, sarmanli. Bitta yurishini ham ko'rib oldik sizlar bilan. Ana endi videomizni kelgan joyidan davom etib ketaveramiz. Xo'p, endi orqasini ko'rib chiqadigan bo'lsak. Orqasi ham mana eng tushgani mashincha ekan, faqat orqada oyna mashincha chiqib qolar ekan. Shu tomon menga sal yoqmadi. Bundan ortiq tushmas ekan, ko'tarasiz. Tushgani shu. Polni ichiga kirib ketdi, mana tekis bo'lmas ekan. Zaych bizni blatnoyimiz yo'q, orqada ketayotgan qo'lni chiqazib yura olmaz ekanmiz. Xo'p, obshivkalari bir xil oldi bilan, bir xil Xitoylarga o'xshab, orqasi mana bitta qattiq plastik emas, mana yumshoq. Xo'p, endi orqasiga o'tiradigan bo'lsak, mana sizlarni maksimal orqaga surib qo'yganmiz va mana bo'yim 1.90, men o'tirganimda ham bemalol o'tirsak bo'ldi. Orqasida bari bor ekan. Barida ikkita pastkanchik bor. Bunda unaqacha ko'p narsalar yo'q, ikkita pastkanchik yotib turibdi, mana ko'rish mumkin. Bu orqasida deflektori bitta 100 bi joyi bor ekan. Xo'p, bu yerda mana karmashkasi bor sizlarniki. И мама joyida mana pishalti qo'yishgan ekan. Yon stoykalarda ham aerobaki bor. Orqadan ko'rinishi bo'lsa, mana mana bunaqa tarzda sizlarga yorqdan ko'rinishi zo'r. Mana jigarim salon bo'lgani ham boshqacha vid beryapti, lekin. Keyin bu yoqqa keladigan bo'lsa, orqada sveti va mikrofoni bo'ladi. Mikrofoni orqada o'tirib ham bemalol gaplashib ketishingiz mumkin. Xo'p, endi sizlar bilan bitta orqa tarafdan ko'rib chiqadigan bo'lsak, mashinaning orqa tarafi qaysi mashinaga o'xshatyapsizlar? Mana faralar yonishi turishi, agar mana imbilemani olib tashsa, bu mashina qaysi mashinaga o'xshab qoladi? Shuni kommentariyada shunday yozib qo'yinglar. Xo'p, endi bagaj qismini ochib ko'ramiz. Buni bagaji 450 litr ekan. Xo'p, buni ochiladigan bo'lsa, bu ham oynasi tepasi bilan ochiladi polni. Bu yerda mana qo'yadigan joylari va mana komplektda bo'lsa, bilasizlar, zapaski bo'lmaydi. Avariyaning znak o'zini, mashin tortadigani va balon ishiradigan komplekt chiqadi o'zida. Xo'p, kelgan o'rtoqlar, bu orqa kamerasi bu yerda. И bu yerda mana orqalari ham elektronli, mundoq bosib to'xtarasizlar. Xo'p, mashina qanaqa o'zi? Sizlarga yoqyaptimi yo'q, o'zingizlar fikrlarni qoldiringlar. Hozir bu bitta gibrid sotuvda qolgan. Xo'p, bu mashina sotuvda bitta qolgan, narxi 27,5 ming, bu gibrid varianti va boya aytganimdek, yana hozir buni elektrasi 710 yuradiganlari kelyapti. O'zingizlar fikringizni qoldiringlar. Bundan tashqari bizda har xil mashinalar bor. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, bemalol past qoldirgan raqamga telefonga murojaat qilishingiz mumkin. Biz hammasidan agar bizda bo'lsa, topib beramiz va Rahimjonov YouTube kanaliga podpiska va like bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat, kanal kuzatib turinglar, xudo xolisi. Zo'r-zo'r mashinani, obzorini chiqazib boramiz.